koydun kitabat. Oy oğlum bir bereket okurma ya kara şeytan gel hayır ne kitabat diyorsun? Keçi hotelin kitabat dedi bugün sen kitabat diyorsun. Ya aitse bir şey olmaz tuyup gittim dede yolum tosun kitabat mı? Tuyup gitken bu senin bir kekir var ama gölge çüştü kadın. Ben de hoşsanım sokağa. Bende de. Ne mi kitabat sokak kitabat tarz et savarama hazır. Ne mi bunda çüşün tüm. Bunu koy bir daha. Xullas dedi aristokratlar shouga 5 ta ma'lumiy 2 qo'yganmiz. Podpiskilarga dekkinga berib yuboramiz. Garantimiz 400 ming, kutilayotgan natija 600 ming. Kim o'zini Instagramini, Telegramini jonli auditoriyada boy banglatmoqchi bo'lsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib o'z joyini band qilyapti. Aloq qachon aloq? Nima? Start. Start. Yakshanba kuni start kunini e'lon qilamiz. Qolmaylarga bor yo'q 30 ta joy qoldi, oxirgi joylar. Ha, juda zo'r ish qilyapgan ekansan, sop deydi, qop ketibsan. Hali men ketaman deysan. Yuringchi turaman. Homilar har safar start kuni startdan bir kun oldin kutib qop ketadi. Ololmay qolishimiz mumkin. Podpischilar hozircha mana shu videoga like bosib, video ostiga istagancha do'stlarni belgilab, do'stlariga yuborib tursa, mana shu 5 ta malibu toychoqni nigacha olib beramiz. Baraka toplaring. Sanlar aristokratlar balo chiqdilar. Yorvoryapsanlar. Men qara, nega bo'lmasa ketaman deysan. Bu uch emas. Anukni telefonni oshxonaga qoldirib ketibman. Keliningiz kodini bilib olib hamma perpiskalar o'qibdi. Hozir poyezga o'tirib dunyoning narchakasiga ketmoqchiman. Shundoq guldek xotiningni xafa qilib, ha? May qarab, undoq. Poyezda ketma. Nimaga? Samolyotda ket. Nimaga? Men poyezda ketganimda onang yetib olgan. Yo'g'ay, poyezda yetib oladimi? Yetib oladi, yetib oladi. Poyez chalg'itib turing, ungacha men kanaba chegarasigacha yetib olaman. Kim bu chalg'iting? Onangmi, xotiningmi?